Сварка ni zo'rini olishim kerak deb yuruvdingizmi, usta aka? Endi ham olmasangiz bo'lmaydi. Polvondan мощный сварка apparat atiga 677 ming so'm. Qo'limdagi elektrod uchlik, uchtasi to'qqizlik. Yoqishini bir siz bilan tekshirib ko'ramiz. Ishlashini ko'rdingiz, to'qqizlik elektrodni bemalol quyib beryapti. Bu сварка apparatimiz kam tok 140 ta ham ishlaydi и ko'tarilib ketsa 280 dan ham bemalol ishlab bera oladi. Сварка ni qilib bo'lganingizdan keyin kechasi aptekadan dori izlab yurishga endi hojat yo'q. Mana shunday ajoyib xameleon maskamiz atiga 172 ming so'm Polvon Gulistonda. Usta aka, shogird bolgarkani buzib qo'yuvdimi? Endi so'kib yurmang shogirdni. Polvonda aksiya: 180 talik bolgarka atiga 430 ming so'm. Polvon brendimiz 5 yoshga to'lganligi munosabati bilan mana shu yerda ko'rib turgan barcha elektr instrument hamda suv nasoslarini ombor narxida xarid qilishingiz mumkin. Aksiyamiz 5 oktyabrdan 10 oktyabrgacha davom etadi. Hamda xarid qilganingizdan so'ng instrumentlarni yana ham ko'proq bonuslarga ega bo'lasiz.